Mana mashg'ulotingda birga cho'milamiz. Birga cho'milamiz. Ispitanay. O, sen vaqt o'tib ketyapti, sen uni to'g'ran surguningcha. Qachon quyishni boshlaganda hisoblanadi? Banya xala topchi. O'g'lar hamma like ursin. Like do'stlar. Men seni savobga qo'yapman, seni cho'miltirib. Eksi, davba yo'q. Savobga qo'yapman, shanu. Savobga qo'yapman. U dunyoda savob qilgan deb aytgan meni. Aziz bezut qo'yamiz. Savobga qo'yapman, seni cho'miltirib. Hammalar endi ustidan quy. Aziz bezut qo'yamiz. Sog'atim, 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 sog'atim. Qanday endi yetdi-qitdi, qancha tivar. Soatin nima qiladi u birov biladi. 3000 so'mli soatku. 3000 so'mli soat. Qutqu o'xshagan. Cho'mil. Qomtalaringga ham quy suvdi. Cho'bi mendan savob, savob bo'lsin. Nima? Savob bo'ladi, seni cho'miltiryapman men. Bo'g'imni yebsam. Cho'mil. Cho'mil. Cho'mil, savob bo'ladi. Quyi yelkalaringdan ham quyi bitta. Sen ko'rmayapsiz, qanday cho'milyapsan? Kutvache, kutvache. Kutvache. Ispitanani kutma, quyi. Quyi ponni, qoningdan emas. Hadi somsinga quyorma, yelkalaringdan quyimi, qo'ltiqlaringdan ham tashib ketgandir. Ibanasi. Savobga qoldim tog'alar men.